Assalomu alaykum, Brand Name kanaliga xush kelibsiz. Siz bu kanalda ingliz tilini noldan boshlanib o'rganishingiz mumkin. Bizning darslarimiz Morphy kitobidan o'tiladi va biz 62-darsga yetib keldik. Kishilik olmoslarini ba'zi bir turlarini ko'rib chiqamiz. I, men, me. Meni, menga, my, mening, mine, meniki, menga. Misol uchun I can see him, men uni ko'ryapman. But he can't see me, lekin u meni ko'rmayapti. I can see him, but he can't see me. You give me your number and I'll give you mine. You give me your number, menga nomeringizni bering and I'll give you mine. Va men ham siznikini beraman. I, mavzusi 59-chi, me ham 59-chi, my, mening 60-chi darsda, mine 61-chi darsda ko'rib chiqqanmiz. I know Tom. Men Tomni bilaman. Tom knows me. Tom meni biladi. It's my car. Bu mening mashinam. It's mine. Bu meniki. Ko'plikda we know Tom. Biz Tomni bilamiz. Tom knows us. Tom bizni biladi. It's our car. Bu bizning avtomobil. It's ours. Bu bizniki. You know Tom. Siz Tomni bilasiz. Tom knows you. Tom sizni biladi. It's your car. Bu sizning avtomobilingiz. It's yours. Bu sizniki. He knows Tom. U Tomni biladi. Tom knows him. Tom uni biladi. It's his car. Bu uning avtomobili. It's his. Bu uniki. She knows Tom. U Tomni biladi. Tom knows her. Tom uni biladi. It's her car. Bu uning avtomobili. It's hers. Bu uniki. They know Tom. Ular Tomni biladi. Tom knows them. Tom ularni biladi. It's their car. Bu ularning avtomobili. It's theirs. Bu ularniki. Misol uchun, Do you know that man? U odamni taniysizmi? Siz anavi odamni taniysizmi? Yes, I know him, but I can't remember his name. Ha, uni bilaman. But I can't remember his name. Lekin uni ismini eslay olmayapman. Do you know that man? Yes, I know him, but I can't remember his name. She was very pleased because we invited her to stay with us to our house. She was very pleased. U juda ham xursand edi. Because we invited her. Biz chunki biz uni taklif qilgandik. To stay with us at our house. Bizni uyimizda birga qolgani. Where are the children? Bolalar qayerda? Have you seen them? Ularni ko'rdingizmi? Yes, they are playing with their friends in the park. Ular parkda do'stlari bilan birgalikda o'ynashyapti. That's my pen. Bu mening ruchkam. Can you give it to me, please? Menga bera olasizmi? Is this your umbrella? Bu sizning soyaboningizmi? No, it's yours. Yo'q, bu sizniki. He didn't have an umbrella. Unda soyabon yo'q edi. So she gave him hers. Shuning uchun u unga o'zinikini berdi. I am going out with a friend of mine this evening.
am going out with a friend of mine this evening. Bugün kechqurun dostlarım bilan tashqariga chiqaman. Bugungi darsimiz shulardan iborat. Xudo xohlasa samarali bo'l degan umiddaman. Kishilar almashlarini qancha yaxshi bilsangiz, qiynalmaysiz, sababi bularni anchagina farqi bor. Menga senga har xil bo'lib ketadi, shuning uchun kishilar almashlarini yaxshilab tushunib olishingiz kerak. Agar kanalga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like yoki dislike bosishni unutmanglar. Darslar to'g'risida fikr va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.